Mana qozoq xo'rasi yomon tez yurar ekan. Mana ketishdi. Bir-birini qisyapti, buni qaranglar. O, brat bunaqa haydamay, tormoz bosdi. U yerda Epica'ni orqasidan qo'yapti, qaranglar. Qozog'istonning xo'rasi. Yetib oldi, qaranglar, qanday nima qiladi yana. Hozir bir palakatni boshlaydi shunda. Yana tormoz bosdi, Of, brat, bunaqa haydamay Qozog'istonda ketdi, ana palakatni boshladi, buni qaranglar. Bu sherigi ikkita sherik. Ikkalasi ham parovozda yana. Buni ketishini qaranglar, qo'yib kelgan. Yomon tezaydi ekan bu bratam lekin. Adam qolishmayapman bulardan. Nima bo'ldi o'rtoqlar? Qozog'iston ikkita fuqarosi chap polosadan ketadi-da, keyin Epica kelib taksichimi menimcha chap polosadan ketayotganini ko'rib, ularni qisib tormoz bosdi oldiga chiqib. Endi ikkalasini jahli chiqdi, ikkita qozoq fuqarosini. Uni quvib qisishni to'xtatmoqchi bo'ldi. Shu bilan Epica hozir qizil svetoforda o'tib ketib to'xtamadi. Ikkita qozoq fuqarosi bari orqada qolib ketgan yana. Biz o'rtoqlar, fuqarolarni oldiga chiqib tormoz bosmaydi, yengil mashinalar ayniqsa. Ular qoida buzgan bo'lsa ham tormoz bosish mumkin emas oldiga chiqib olib. Agar ochiq yo'lda bo'lsa, xavf bo'lmasa oldingizda.